Hammaga do'stlar. Sizlar bilan biza 100 kun yashab qolamiz. Sizlar bilan bugun Aksi Gaming. Bugun biz mana shu orolda biz 100 kun yashab, olmos bronyalarni qo'lga kiritishimiz kerak. Qani bo'lmasa boshladik. Hamma Olg'a. narsani o'z joyiga qo'yib olamiz. Va Qani olg'a bo'lmasa olg'a. Boshladik. Ham daraxt topishdan boshlaymiz. Ye. Ye. Nima bo'lyapti? Qani bo'lmasa daraxt chopyapmiz. Mana sizlar avvalgi safar bitta videomizda ulashib o'ynanglar degansizlar. Mana biz ulashyapmiz. Aytgin ey. Ha, ulashyapmiz. Mana bu MB Steve bilan MB. Man bilasan-ku, man Steve o'ynayman qo'ri. Sen O'zbekiston, O'zbekistonda o'tiribman. Shuning uchun ham biz 100 kun yashab qolamiz. Qoch. Ye, sen meni uryapsanmi? Men uryapmanmi? Ay, bilamadim. Qani yaxshi bo'l. Tezroq daraxt topishimiz kerak. O'yin kulgi bilan vaqt o'tib ketmasligi kerak. Verustak Albatta, qo'yamiz. tezroq Kirka. biz mana shu orolda 100 kun yashab qolsak, Tezroq, tezroq tosh. bizning maqsadimiz olmos bryanya Va olish. Netherga kirish. Portal qurib, keyin ikkinchi qismida Netherda nima edi? Bu hozir birinchi qismi, ikkinchi qismi mana shu videoda. Ikkinchi qismida yomon Mana shu videoda 50 ta like qilib bersangizlar, biz ikkinchi qismini chiqaramiz. Albatta mana shu videoni do'stlaringizga yuborib qo'ying. Tashlab qo'ying, bo'lmasa do'stlaringiz ham like bosmaydi подписка bilan. Like, подписка bosib qo'ying deb aytinglar. Agar mana shu videomiz 50 ta like yig'sa, agar bizning obunamiz hozir 10 ta bo'lsa, bir 100 ta bo'lsak, men bitta 3 ta obunachimiz tanlab, birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin qilib biz sovg'alar beramiz. Komment yozib qo'ying, kim uzunroq Albatta, uzunroq. Kommentga yozinglar. Eng ko'p uzun so'z yozganga biz sovrin beramiz. Unga подписка bosamiz. Ham подписка bosamiz, sovg'a beramiz. Bu sovg'amiz judayam sirli. Unda boshladik. Qani bo'lmasa tosh ko'ylab olamiz. Menda 40 ta tosh bor. Agar shu sovg'ani yutib olmoqchi bo'lsangizlar, birinchi o'rinda shartlari bizga obuna bo'lishingiz kerak. Videoni do'stlaringizga yuborib qo'yasiz va like tugmasini bosasiz. Bo'ldi. Qani tezroq endi toshli aslahalarga o'tish kerak. 3 ta odamni nima aytamiz? Obuna bosganga, komment yozganga va do'stlarga jo'natganga. Agar kim ko'p do'stiga yo bo'lmasa like, komment yozganga albatta sovg'amizni beramiz. Qani bo'lmasa ketdik biza. Endi ovqat muammosini hal qilish kerak. Qilich, boltamni olaman. Qani ketdik. Ye, bunda shaxta topdim. Ey, bro. Qani yoqtirlashtirib olamiz. Jonim ketma, jonim ketma. Voy, skeletlar ko'p ekan. Qoch. Ye, ye bundan. Mana bu. Ye, bro. Ye, bro. Sehrli narsa bilan biz jonivorlarni yo'q qilamiz. Babam. Sen jonivorlar o'lib ketsin. Biz Hozir bir moblarni yo'qotamiz. Ey, tezroq biza ko'mir qazib olaylik. Birinchi o'rinda bizga ko'mir kerak. Birinchi o'rinda menga temir kerak. Yo'q, ko'mir. Temir, Ko'mir, temir, ko'mir, temir. ko'mir. Yaxshi ko'mir. Voy, temirlar topyapman men. Ye, mana. Yo'q, tushi. Voy, bila, suv judayam xalaq beryapti. Obunachilar. Biz shaxsiy bir narsa yaratib qo'yamiz. Biz aynan mana shu videoda 50 ta like, 50 ta подписка. Lava topdim. Ye! Lava topdim. Meni qutqarmasang bo'lmaydi. Lava topdim. Yaxshi. Qani tezroq temir yig'masak. Menga ko'mir hozir. Ko'mir kerak endi. Qara, bittamiz temir qidiramiz, bittamiz ko'mir. Men temir qidirishga otlanaman, sen esa Ko'mir. Ko'mir qidirasan, men temir qidiraman. Xo'p, ketdi. Bo'ldimi? Ha, Qara, qani kelishdik. Bir ko'rishib qo'yaylik. Mana bir kalla. O'p, o'p, bo'ldi, qo'y. Eyna. U haykallamay. Ular suvdan chiqaman. Nafas olib o'lib ketmang yana. Oh deb. E, bilasan-ku, men o'lmayman bunaqa narsalarda, professional bo'lib ketganman degan vaqtim temirni yomoni chiqadi. Senda ko'mir muammosi degan osonroq. Nimaga desa, shaxtada ko'mir judayam ko'p bo'ladi. Ha, lekin temir shaxtada judayam oz Temir bo'ladi. bo'ladi, lekin Oz bo'ladi. har yoqda. Sochilib yotadi. Ya, aytdimmi? Yerda temir yurib o'tirsam temir chiqadi. Ko'mirni yonidan temir chiqadi. O, meni chaqirasiz. Bu yoqqa keling, yozimdan tovuq. Temirni olib ketasiz. Voy, ko'p ekan. Bu yoqqa tezroq keling, bo'lmasa temirlarni ko'zim sig'may olib qo'yaman. Men qayoqqa ketyapman? Men uchaman. Hozir yoningga Betman bo'lib boraman. Bir, ikki, yalla. И Men Betmanman. Yoningga bordim. Uchib. Bang. Qani, boring. qani, Ana. qani, Voy, qani. Yo'q, qani? Qani? Topdim, topdim. Zombi yo'qolib ketdi. Qayoqqa? O'chirib yubordim. Ye. Nimaga o'chirasan? O, temir topdim. Qani temir, qani? Bu yoqqa keling. Boryapman. Hozir biz temirlarni eritamiz. Belgi qo'yib ketaman. Temirlarni sizga beraman men. 9 ta temir tashlab ketdim. Menga ko'mir tashlang. Menda ko'mir yo'q. И Ha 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 ha. Yaxshi, men ko'mir. Qanisan? Seni aldagandim. Tashladim. Hop, o'zim olib ketaman. E, yonimda ekan. Bir, ikki, раз, Два, два, три, четыре, пять, пять. Like bosmagan. O'sha. Bilasiz. Bilasan-ku. Ey, sen tezroq ko'mir to'la. Ye. Nima? Qani 32 ta temir. Yo'q, yetmaydi. Mang, mang, mang. Men 4 ta temir topdim. Mana, tashladim. Yana bitta temirlar. Topdim men, ko'rdim uni. Hop. Voy, voy, temir koni. Balki ko'rsatib ket videoda, ko'rsatib ket. Temirlarni qaranglar. Video aytganman nima? Hozir. Mana bu temirlarni qaranglar, bitta joydan qancha chiqdi? Keyin Mana. qara bir qara. Voy, ko'zingiz qizsin, yana like bosing, подписка bilan. Like bosmagan, Agar bizning videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing. like bosinglar. Esdan chiqmasin. Agar kim like, подписка bosib, do'stlarga yozib tashlasa, biz sizlarga noyob sovg'a beramiz. Buni eslatib qo'yay. Unda shartlar yana bir marta aytamiz. Подписка bosishingiz kerak, like bosishingiz kerak, do'stlaringiz yuborib qo'yishlaringiz kerak. Bo'ldi. Voy, lavaga yetdim. Ye lava, ye, yonib ketdi, yonib ketdi. Suvga tushing, suvga, suvga, bo'lmasa o'lasiz. Suv, suv, suv. Yo'q, yordam. Avo, avo, yordam. O'zi zo'rdan. Lavaga ketdi. Aa, ketdi. Ko'mir, ko'mir. Yoki. Hozir. Mana bu temir topdim. Kerak. Ye lazuri. Lazuri. O, lazurimi? Oma? Qaranglar, suv yoqib beraman. Mana respekt. Respekt uchun like bosing. Ye, yana lazuri. Lazurimi u? Aytsana, u lazuri deyiladi. Yo'q, Hech kim yo'q. Voy. Temir, Ko'mir, temir, ko'mir. ko'mir. Qoching. Ko'mir meniki, ko'mir meniki. Lazuri. Sizniki. Asa, qani bo'lmasa yuqoriga chiqamiz. Endi pechga Menda pechka bor, keling. Ketdik, ketdik, yuqoriga ketamiz endi. Hozir ko'mirni olay. Bizga yetib ortib qolsa kerak. Bo'ldi. Menga 54 tasi bor. Yetib ortib qoladi. Kelyapman. Yo-mayo, yana yonib ketdim. Nimaga yonyapsiz? Yomayo. Qol, Balodan qoldizmi yo? Короче, now so. Ay, 50 ta hammamiz yetamikan? Nima 50 ta? 50 ta temir. Yetar. Bundan ham temir bor ekan, olib olaman. Qayerdasiz o'zi? Adashib qoldim men. O'zi topdimmi уже sizni? Oppala. Keldim. Blok qo'yib yuboraman. Ketdim. Ey, u yoq qayerga, ey? Temir. Bro, yuqoriga chiq. Hop, Temirlarga olib kelaman. Size Ne beraman. temir? Oling. Men sizga temir beramanki. Bashimga. Yaxshi. Bu 10 ta bo'ldi. Obunachilar, ko'rib qo'ying, ana 10 ta bo'ldi. Bu Aksi Gamingni omadi deyiladi. Shuning uchun Agar like bizning kanalimiz 1000 ta obunachi yig'sa, biz yuzimizni ko'rsatamiz. Aytib qo'ying shuni. Hayron bo'lib qolasiz. Ey, yuqoriga chiqadigan yer bor ekan. Ha, bilaman. Ketdimmi? Hozir boraman ortingizdan. Voy. Ye, bro. Ha? Mana Qani tezroq chiqib olamiz. Men ham izingizdan. Oh, Ye, o'zi. Spawnermi? Nimaga kerak spawner? Spawner. Kerakmaydi. Nima bor ekan? Yaxshi, ol. Yashaman. Bu yaxshi. Wow. Chiqdik biz. Chiqdingizmi? Bu seni kutib olaman. Qani bu, wow, men chiqishim kerak bu yerdan. Men chiqishim kerak bu yerdan. E, sen chiqding-ku. Nimaga meni aldayapsan? E, aldoqchi. Ha ha ha. Bu meni aldaydi. Voy, zombi keldi. Yo'q. Yo'q. Dunyo seni tog'angmas. Qo'shiq aytib tashlaymanmas. Qani esa, qani biza ketdik. Biz endi o'zlarimiz uchun nima uy quramiz. Qani bo'lmasa go. Go go go. Qani tezroq. Ketdik. Sakrab, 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 sakrab. Ketdik. Boltalarni olaman. Nega desa bu yerlarda zombilar yuribdi. Qani bo'lmasa Bu mer kerak, yo'q, kerak. Qani, ey, qayerdan uy quramiz? Mana shu bu yoqqa boraylik, qani. Mana topdim men uyni. Qani. Top. Ha, bo'ldi, siz shu yerdan Mana quramiz. biz mana shu yerdan uy quramiz. Qani bo'lmasa Fox Mox, Eraka Mox. Qaranglar, uf! Ko'rdingiz? Bizdan o'rganinglar bunaqa narsani. Sizga ko'rsatdim ana. Endi sizni shunda takrorlab ko'ring. Men sizga Qani ko'rsatdim. mana bu yerda pechka qo'yib tashlaymiz. Shuni ayting. Ey. Pechka, sechka chiqdi. Qoch, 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 qoch. Qoch. Voh, Ha, men urmadim. Nima kelding? Bunga 28 tasi, bunga 19 tasi, bunga 12 tasi. Men ungacha uy quraman. Bugun biz mana shu yerda uy quramiz. Oqayni to'plab turing. To'xtanglar. Yana bittaga. Menga qara, O'zbekiston 023 Aksi Gamer. Nima? Kel bu yoqqa, tezroq, tezroq. Biz mana shu bu birinchi qismi edi. Ikkinchi qismini 50 ta like yig'sangizlar, biz chiqaramiz. Qani bo'lmasa, xayr do'stlar. Bye bye.